Shu joyiga bitta she'r eshitaylikmi? Ha. Mana shu, ha? Yaxshi bo'lardi agar O'ktam aka ilojisi bo'lsa. Tutingan akalarim, tutingan akalarim, hatto so'nggi rizqimga yutingan akalarim, bek degan ham o'zingiz, tek degan ham o'zingiz, men quridim o'zingsiz tutingan akalarim. Barmoqlari tillolik, suhbatlari jilolik, eh, ming bitta xilolik tutingan akalarim. Keng quchoq ochib kutgan, dil desam sharob tutgan, oqibatni unutgan tutingan akalarim. Beayb Parvardigor, aytdim dilda neki bor, siz bor dunyo menga tor tutingan akalarim. Yolg'izni yori Xudo, siz mendan bo'ling rizo, ko'rishmaymiz alvido tutingan akalarim, tutingan akalarim, tutingan akalarim. Rahmat. Rahmat, O'ktam aka.